Assalomu alaykum, hurmatli brifing ishtirokchilari, hurmatli samarqandliklar. Koronavirus pandemiyasi nafaqat yurtimiz, balki bütün dünyanı larzaga solib turibdi. Fursatdan foydalanib aytib o'tmoqchiman, aholi o'rtasida tushuntirishlari muntazam ravishda olib borilishiga qaramasdan, ayrimlar uyda o'zlari bilgancha hamon davolanishmoqda. Aksariyat holatlarda kasallikni o'tkazib bo'lgach shifokorga murojaat qilmoqda. Bu esa tibbiyot xodimlarining xavotirini ham oshirmoqda. Bugungi kunga kelib aholining tez tibbiy yordamga murojaatlari o'tgan haftaga nisbatan sezilarli kamaydi. Buni raqamlar misolida aytadigan bo'lsak, misol uchun o'tgan oyning 20-25 chislolariga bir kunda 3,5 mingdan ortiq murojaatlar qabul qilgan bo'lsak, bugungi kunda 103 raqamiga o'rtacha 2400-2500 ta qo'ng'iroqlar qayd etilmoqda. Keyingi kunlarda tez yordam brigadalarining moddiy texnik holati tubdan yaxshilandi. Tez yordam mashinalarining soni 280 tadan 363 taga yetkazildi. Viloyatning tez yordam mashinalariga bo'lgan ehtiyoji 130% ga bajarilgan. Bulardan tashqari Jizzaxda Volkswagen qo'shma korxonasida ishlab chiqarilayotgan 10 ta maxsus tez yordam mashinasini mana xarid qilyapmiz. Yaqin kunlar ichida bu 10 ta mashina ham viloyatimizga keltirilib, shifokorlarimizga foydalanish uchun topshiriladi. Oldingi brifingda Samarqand shahrida Olimpiya zaxiralari tayyorlash markazida 1080 o'rinlik maxsus shifoxona tayyorlanayotganligi haqida gapirgan edik. Bugun mana shu muassasa foydalanish uchun tayyor bo'ldi. Shifoxonada koronavirus infeksiyasi bilan kasallangan va pnevmoniya chalingan bemorlarni davolash uchun barcha shart-sharoitlar yaratib qo'yildi. Eng zarur dori va tibbiy asbob-uskunalar, IVL, kardiomonitor, Bobrov apparati, nabulezer bilan jihozlandi. 1080 ta o'rinning barchasiga konsul o'rnatilib, bemorlarning kislorod bilan davolanishi ta'minlandi. Shifoxonada jami 34 nafar vrach, 90 nafar hamshira, 90 nafar kichik tibbiyot xodimi xizmat ko'rsatadi. Bu yerga olib kelingan bemor shu yerning o'zida rentgenga tushiriladi. Kardiolog, terapevt va boshqa tor mutaxassis shifokorlar ko'rigidan o'tkaziladi. Yangi tashkil qilingan laboratoriyada koronavirus uchun tez hamda bemorning holatiga qarab boshqa tahlillar ham shu yerning o'zida olinadi. Bemorlarga kislorod uzluksizligini ta'minlash maqsadida shifoxonaga zamonaviy kislorod stansiyasi ham qo'yiladi. Ana ertaga chorshanba kuni kislorod stansiyasi olib kelinadi maxsus charter reys orqali. O'sha kislorod stansiyasi bu joyga o'rnatiladi. Aziz samarqandliklar, bugungi kunda viloyatimizda 3 oyga yetadigan dori-darmon zaxiralari yaratildi. Bundan tashqari, uyda davolanish uchun qoldirilgan bemorlar uchun 5000 dona maxsus dori jamlanmalari tayyorlandi. Ya'ni mana shu ko'rinishda bo'ladi. Mana shu dori jamlanmalari bu sotuvga chiqarilishi mumkin emas. COVID-19 bilan kasallangan bemorlarni davolashda qo'llaniladigan dori vositalari to'plami. Ichida dori, bir martalik maskalar va immunna COVID-19 ga tegishli bo'lgan dori-darmonlar jamlanmasi bor. Bu kasallangan har bitta bemor uchun mana shu yengil kasallik o'tayotgan uyida davolanayotganlarda o'sha ularni vrachlari olib borib shu dori bilan beriladi. Bu bepul. Bu sotilmas kerak, bu bepul dorilar. Bu dorilarni ham qat'iy vrach ko'rsatmasiga asosan qabul qilinish kerak. Ana shu 5000 dona uylarga tarqatiladi. Bizni maxsus shifoxonalarimizdagilar ularga alohida yana ularning kasalligi, turdosh kasalligi bo'yicha to'liq davolanish davom ettiriladi. Tegishli poliklinikalar vrachlaridan man fursatdan foydalanib aytmoqchimanki,
bu boyunca joylarga borganda tushuntirish berish kerak. Bu ham yana sotildi degan gap-so'zlar chiqmasi kerak. Hammasi yana bir marta aytaman, bu yerda ichidagi dori-darmonlar hammasi tekin. Bepul. Shu kunlarda markaziy harbiy okrugining kichik mutaxassislar tayyorlash markazida 1000 o'rinlik shifoxonani tayyorlashlarini boshlab yuborganmiz. Ana shu 15-20 kunning ichida yana 1000 o'rinlik shifoxona tayyor holatga keltirib qo'yiladi. Nima deydi? Biz tayyorlab qo'ysak, ertaga oldimizdan chiqishi mumkin. İloya bizga zarurat qolmasin, lekin baribir hali nima deydi? O'zimizni o'zimiz asramasak, birovga bizga yordam bermaydi. Tashqaridan. Shu kunlarda davolanayotgan bemorlarni tibbiy konsilium qilish uchun Germaniyadan virusolog olim professor Barvarnerni Samarqandga taklif qilindi. Ushbu shifokor 3 kun davomida viloyatda koronavirusga chalinganlar bilan amalga oshirilayotgan profilaktika va davolashlari bilan tanishib, o'zining zarur maslahatlarini ham berdi. Shuning uchun ushbu masalani tashkillashtirgan tadbirkorlarimizga o'zimning minnatdorchiligimni bildiraman. Muhtaram shifokorlar, salomatligimiz posbonlari, shahar va qishloq oilaviy poliklinikalar va qishloq vrachlik punktining mudirlari. Bugun xalqimiz sizga chin dildan ishonyapti. Ko'rib turibmiz. Kasallik ayrim hollarda belgilarsiz kechmoqda. Bu esa sizlarning ishlaringizni yanada qiyinlashtiryapti. Qolaversa, 2 qavatli maxsus kiyim, qo'lqop, ko'zoynak va rezina etikda 8-10 soatlab bemorlarga qarashning o'zi bo'lmaydi. Biz barchamiz buni yaxshi tushunib turibmiz. Bugun sizning jonbozligingiz, fidoiyligingiz har qachongidan ko'ra 100 karra, 1000 karra zarur bo'lmoqda. Bemorlarga ajratilayotgan dori-darmon o'z vaqtida o'z egalariga va muhtojlarga yetib borish kerak. Pastdagi kasallarni siz joy yo'q yoki boshqa degan narsalar bilan o'zingizni erinmasdan bu gaplarni aytmasdan agar shifoxonaga talab bo'ladigan bo'lsa, shifoxonaga yetkazishingizni. Uyida davolanish kerak bo'ladigan bo'lsa, sizga hamma qo'llanmalar yetkazilgan. Uyida davolashingizni va uyiga davolanishdan tashqari doimiy ravishda kamida bir kunda 2 marta uni hol-ahvolidan shaxsan telefon qilib xabardor bo'lib turishingizni so'raymiz. Agarda siz bu ishlarni to'g'ri tashkillashtirsangiz, men o'ylayman, jamiyatimizda sizlardan roziliklar, rozi bo'luvchilar juda ham ko'payadi. Va bu kasallik salbiy oqibatlarga olib kelishini keskin kamaytiradi. Va shifoxonalarga kelib, og'ir simptomlar bilan kelishlar holatlari keskin kamayadi. Shuning uchun o'z kasbingizga sadoqat bilan xizmat qilishingizni talab qilamiz, ham so'raymiz. Hurmatli brifing ishtirokchilari, prezidentimizning 2020-yil 30-yildagi farmoniga asosan temir daftarga kiritilgan 47770 ta oilalarning 10 mingtasi tanlab olinib, ularga 1 million so'mdan bir martalik moddiy yordam yetkazib berildi. Yana qo'shimcha ravishda mana shu muhtoj oilalarga homiylar byudjet mablag'lari hisobidan 2 milliard so'm mablag'lar yetkazib berildi. Viloyatimiz bo'yicha 47770 ta ijtimoiy himoyaga va yordamga muhtoj oilalarning 213 ming nafar a'zolariga zarur oziq-ovqat to'plamlarini xarid qilish xarajatlarini qoplash va moddiy qo'llab-quvvatlash maqsadida oilalarning har bir a'zosi uchun 220 ming so'mdan bir martalik yordam puli 15 avgustgacha ajratib yetkazib berish belgilab olingan. Viloyat bo'yicha tarqatilishi belgilangan pul mablag'larining jami qiymati qariyb 47 milliard so'mni tashkil etadi. Ushbu mablag'larni biz halol, pok ravishda, ochiqlik bilan mana shu temir daftardagi kiritilgan fuqarolarimizga yetkazib berishimiz kerak. Shu yerdan fursatdan foydalanib, men viloyatimizdagi barcha mahalla raislariga, mahalla faollariga, sektor rahbarlariga murojaat qilmoqchiman. Bu masalaga juda jiddiy munosabatda qarashingizni so'rayman. Birinchi navbatda mana shu 47770 ta oilaga shu mablag' borishi kerak. Endi
Her bitti mahallege, xonadonga borgan payt, bitti adam oladı imza koyup, aile başlık oladı. Ayrım ailelerde, xonadonlarda ikkita aile yaşayışı mümkün. Mayli ikkita istiga bo'lib bering, bittasiga bermang deganlik. O'sha oilasi soni bilan janjal kelib chiqadigan, kelishmaydigan oilalar ham bor. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lib bering, ikkalasiga ham imzo qo'ydirib qo'ying. Eng asosiysi, eng asosiysi. Mana shu berilayotgan mablag'larni berib bo'lgandan keyin mahalla bay olgan odamlarning ro'yxatini o'zingizni sahifalarınızda, ictimai tarmaqlardaki sahifalarınızda joylaştırın. Bu adalattan buladı. Kim cemaatçilikke bunu yetkizin. Cemaatçilik bunu nazarat kılsın. Bana biz 10 minta xonadonga beriliyotgan mablag'larda her bitta sektör boyunca sektörün imzası bilen internet tarmaqlarına joylab koyduk. Masalan Samarqand shaharida birinchi sektorda nechta fuqaroga mana 1 million so'mdan pul tarqatgan bo'lsa, uni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarda bu ro'yxat turibdi. Buni xohlagan odam kirib tekshirishi mumkin, so'rashi mumkin. Xuddi shunday. Mana shu har bitta mahallani vedomostiga qo'l qo'yadi mahallani raisi, sektorda rahbari va bank xodimi pulni berganligi bo'yicha. Her bitti aile başlığı imza koyup aladı şunu. Şu alengenlerde hammasının ro'yxatini koyuş gerek. Eğer de haliyen vakt geçemez. Ayrım, mutakassiler, noto'g'ri kiritgan bo'lsa mana şu temir defterge, imkaniyatı bor, daromadi yeterlik bo'lgan fuqarolarda bugün şu narsa aniqlansa bugün hem geçemez. O xonadonlardan arizasını alıp, o xonadondagi tushuntirib temir daftardan chiqaring. Ularni o'rniga mahallada ayrim sabablarga ko'ra kirmay qolgan. Lekin o'ta muhtoj. O'ta muhtoj. Kambag'al oila bo'ladigan bo'lsa, bularni qo'shishingiz mumkin. Lekin ushbu ro'yxatdan oshib ketmash kerak. Agar mabodo oshib ketadigan bo'lsa, buni bizga murojaat qiling, biz markazlashgan tartibda masalangizni ham yechib beramiz. Shuning uchun bu ro'yxat aniq, manzillik, halol bo'lish kerak. Va bu hamma joyda ko'rinib turish kerak, qaysi mahallada kim olganligini. Shunda adolat bo'ladi. Bugungi kunda mana shu ijtimoiy tarmoqlarda har xil 1 million so'mdan tarqatilgan mablag'lar bo'yicha ham har xil sözler, gaplar yurdu. Şu oranda siz aziz samarkandliklerge bana özümdün şu meseleler boyunca kuzatularımızda, fikirlerimizde eğitim etmek için. Bana bugün içtimai tarmaklarını kuzatar iken biz 1 milyon son mavla oranına 500 bin son berilipti. 700 bin son berilipti. Yok ki mahalle reisi öz tanışıga beripti. Kabilede anık fakslarsız bayon etilayotgan postlar bazı hollarda video lavhalar ham joylashtirilmoqda. Men iltimos qilardim. Noto'g'ri gap bilan piyar qilmaylik. Aniq faktlar asosida masalalarni yoritaylik. Shunda biz ham siz ham jamiyatni birlashtirishga o'zimizni qissamizni qo'shgan bo'lamiz. Masalan, Facebook tarmog'ida foydalanuvchisi Radjab Shahzod tomonidan "Sosedim razdali dengi, prishol komitet mahalliy suchoskovim addali 500 tish. Na vopros bulo zhe obeshcheno prezidentom 1 million. Komitet otvetit, chto nuzhno, blagodarit, a ne zadavat mnogo vopros." Mazmunidagi post joylashtirildi. Mazkur postga 100ga yaqin samarqandliklar tomonidan fikrlar bildirildi. Salbiy fikrlar. Ya'ni o'sha mahalla komga nisbatan, boshqaga nisbatan. Holat shahar prokuraturasi va viloyat hokimligi matbuot xizmati bilan hamkorlikda o'rganib chiqildi. Bildirilgan holat haqiqatga zidligi. Aniqrog'i, ajratilgan mablag' prezident farmoni doirasida emas,
balkim fuqaroga Qurbon hayiti arafasida Rohat mahallasida yashovchi sahovat pisha tadbirkor tomonidan moddiy yordam ko'rsatilganligi ma'lum bo'ldi. Xuddi shuningdek, Facebook ijtimoiy tarmog'idan foydalanuvchi Dilmurod Hamidov tomonidan akaxonlik imtiyozi beriladi. Sarlavhasi ostida Jonboy tumanining Toldirazoq va boshqa bir qator mahallalarida ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar qolib, 10 sotiq tomorqasi, 7 xonali uyi, Nexia avtomobili bor, 4 muchasi sog' oilalarga 1 million so'mdan pul tarqatildi mazmunida post bildirilgan. Holat Jonboy tuman hokimligi, tuman prokuraturasi tomonidan o'rganilganda keltirilgan vajlar o'z isbotini topmadi. Tuman hokimligining ma'lum qilishicha, Taldirozoq mahallasida 10 ta oilaga inqirozga qarshi kurashi jamg'armasi mablag'laridan 1 million so'mlik moddiy yordam ajratilgan. Ularning 4 nafari og'ir xastalikka chalinganlar, 2 nafari nogiron farzandi tarbiyalayotganlar, 2tasi boquvchisini yo'qotgan, yana 2ta og'ir ijtimoiy vaziyatga tushib qolgan oilaga moddiy yordam berilgan. Shuningdek, mahalla mutasaddilarining aytishicha muallif yaqin qarindoshlari ham ushbu ro'yxatga kiritilish istagida murojaat qilgan. Ular belgilangan talablarga javob bermaganligi sababli rad etilgan. Ikkala holatda post mualliflari ishtirokida, yana bir takrorlayman, ikkita holatda post mualliflari mas'ullar ishtirokida muammoni atroflicha birgalikda o'rganib chiqishida ishtirok eta olmasliklarini bildirishdi. Biz yozganimizdagi bizga hamkorlik qiling. Holatni esa birovdan eshitganini yozishganini bildirishdi. Hayit kunlarida Telegram kanallarda 1 million so'm moddiy yordam o'rniga 700 ming so'm berildi. Qabilada tarqatilgan ma'lumotda 100 ming so'mlik pullarni gilam ustida sanab turgan holati videosi tarqatildi. Qiziq holat. Mazkur video asl holati qayerda bo'lganligi biror bir kanallarda yozilmadi. Bu esa deyarli barcha viloyatlardagi mutasaddilar tomonidan mazkur holatning o'rganilishiga qimmatli vaqt yo'qotilishiga olib keldi. Asoslanmagan ma'lumotlarni tarqatilishi ko'ngil xiraliklar paydo bo'lishiga, xalqimiz orasida ishonchsizlik uyg'onishiga zamin yaratmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda sahifalar, Telegram axborot kanallari ochganlardan tarmoqlarga asoslangan aniq fakt va manzillari ko'rsatilgan ma'lumotlarni nashr etishni joylashtirishni so'ragan bo'lardim. Ijtimoiy tarmoqlarda berilgan holatlarni biz albatta o'rganib chiqilishini, tezkor munosabat bildirilishini, zaruriy hollarda huquqni muhofaza qiluvchi idoralar tomonidan aybdorlarga nisbatan qonunda belgilangan tartibda keskin choralar ko'rishini ta'minlaymiz. Va o'sha tarmoqqa joylashtirilgan fuqaroni ham rag'batlantirish chorasini ko'ramiz. Chunki bular bizni ma'lumotlarni olib kelib bersa, biz bu yerda o'tirib bilmaymiz ko'p narsani. Lekin aniq faktlar bilan bo'lsa, o'sha tasdiqlansa, biz rag'batlantirishga men topshiriq berdim. Lekin birovdan eshitib olib, bir narsalarni yozib olish degan narsalarni men o'ylayman, yaxshilikka olib kelmaydi. Buni hamma uyda o'tirib o'qiydi buni, keyin yoniga o'zlari ha shunaqa ekan deb salbiy fikr paydo bo'ladi. Bu salbiy fikr paydo qilishga intilayotganlar kimligini men o'ylayman hamma tushunib yetgan bo'lsa kerak. Umuman, shaffoflikni ta'minlash maqsadida bir martalik moddiy yordam berilgan fuqarolarning ro'yxatini men aytganimdek biz hamma ijtimoiy tarmoqlarga qo'yib qo'ydik. Men viloyat hokimi sifatida bir narsani aytaman. Barcha sektor rahbarlari quloqqa quyib olish kerak. Har bitta fuqaroga yetkazib bergan pulingizga sektorda rahbari sifatida shaxsan javob berasiz. Agar bizni mana do'stlarimiz, nima uchun do'stlarimiz deyapman? Chunki ijtimoiy tarmoqlarda faol bo'lganlar bizga do'st bo'ladi. Ular jamiyatning o'tkir masalalarini ko'tarib chiqadi. O'sha joyda kamchiliklar, noto'g'ri bergan yoki bo'lmasam boshqa adolatsizlik bo'lgan narsalarni ko'tarib chiqsa-yu, bu narsalar tasdiqlansa, bunda birinchi siz vijdoningiz oldida javob berishingiz kerak. Ikkinchi qonun oldida javob berishingiz kerak. Shuning uchun buni mahalla tuzdi yo boshqa degan masala bo'lmas kerak. Ikkita odam tuzmash kerak bu narsani. Buni jamoatchilik bilan kelishilganda bo'lgan bo'lish kerak. Shu nuqtai nazardan yana bir bor bu moddiy yordam tarqatishlarida shaffofligini oshirishimiz kerak.
i har bittasini manzilliligini, maqsadliligini ta'minlashimiz kerak. Hurmatli brifing ishtirokchilari, prezidentimizning shu yil 30-iyuldagi koronavirus pandemiyasi davrida ijtimoiy himoyaga va yordamga muhtoj aholi qatlamlarini moddiy qo'llab-quvvatlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni bilan tez tibbiy yordam brigadalari xodimlari bir martalik rag'batlantirilmoqda. Ular ilgari eng asosiy o'zi tez yordam xodimlari edi, ularga ilgari pul berilmagandi. Bugun shu farmon bilan bular bir martalik rag'batlantirilmoqda. Bugun viloyatimizdagi 1525 nafar vrach 5 million so'mdan, jami 7 milliard 625 million so'm. 1782 nafar o'rta tibbiyot xodimi 4 million so'mdan, jami 7 milliard 128 million so'm. 1360 nafar haydovchi 3 million so'mdan, jami 4 milliard 80 million so'm. Umuman olganda viloyat bo'yicha 4667 nafar soha xodimlariga jami 18 milliard 833 million so'm mablag' beriladi. Ikkinchidan pensiya, nogironlik va boquvchisini yo'qotganlik nafaqa oluvchilar ham farmongacha viloyatimizda 412833 nafar fuqarolarimiz 283 milliard so'm pul olgan bo'lsa, farmondan keyin bu fuqarolarimiz 311 milliard so'm, ya'ni 28 milliard so'm pul ko'proq ola boshlaydi. Mahalla fuqaro yig'inlarining 2 va 14 yoshgacha nafaqa va moddiy yordam oluvchilari farmongacha 126160 nafari 48 milliard 752 million so'm olgan bo'lsa, farmondan keyin 150768 nafari 63 milliard so'mdan ko'proq mablag'da oladi. Ya'ni 15 milliard so'm ko'p mablag' oladi. Pandemiya sharoitida hurmatli fuqarolarimiz tomonidan ish yo'q degan juda ko'plab murojaatlar bo'lmoqda. Ish yo'q emas. Ish bugun bor. Hayot davom etyapti. Shuni alohida aytmoqchiman, karantin o'z yo'liga. Lekin karantin qoidalariga rioya qilgan holda hamma korxonalarimiz ishlashi kerak. Shuning uchun ham men ish masalasi bo'yicha aytmoqchiman, ayrim fikrlarimni bildirmoqchiman. Bugun ishlayman degan xohishi bor insonlarga ish topiladi, ish bor. Bugungi kunda birgina qurilish sohasida 8,5 mingdan ko'proq vakant ish o'rinlarimiz bor. Bugun borib ishlashlari mumkin. Misol uchun bu bo'yicha mana bizda bandlikka ko'maklashuvchi markazda rahbari bor, Hashimov Muzaffar Kazimovich, 93lik 038 0019 telefoni. Misol uchun bizda Enter Engineering kompaniyasida 4100 nafar oylik maoshi 1,5 milliondan 5 million so'mgacha, 3 mahal issiq ovqat va bepul yotoqxona bilan ta'minlash sharti bilan vakant ish o'rinlari bor. Mana Samarqand shahrida atrofida 3ta obyektda. Yoki Agrammir Buildings qurilish korxonasida 1200 nafar oylik maoshi 1,5 milliondan 3 million so'mgacha, 2 mahal issiq ovqat va yotoqxona bilan ta'minlanadi. Yoki Mirankol Group'da 250 nafar oylik maoshi 1,5 milliondan 4 million so'mgacha, 2 mahal issiq ovqat va yotoqxona bilan ta'minlanadi. Xuddi shuningdek, Ulug' Simo qurilishda 280 nafar, Binokor qurilish korxonasida 160 nafar va boshqa korxonalarimizda ish o'rinlari bugun mavjud. Yana shuningdek, xuddi shuningdek, viloyatdagi tekstil va yengil sanoat korxonalarida 3,5 mingdan ko'proq bo'sh ish o'rinlarimiz mavjud. Misol uchun Afrosiyob Jeans da 350 nafar oylik maoshi 1,5 million so'mgacha. Daka Tex va Daka korxonalarida 400 nafar. Zarafshon Tex'da 567 nafar. Samarqand Buxoro Ipak Gilamida 203 nafar. Duxoboda 131 nafar bugun vakant ish o'rinlari mavjud. Bunday misollarni hududlar bo'yicha ham keltirishimiz mumkin. Viloyatda bugungi kunda 78 ming gektar maydonga ekilgan takroriy ekinlarni parvarishlash uchun 10 mingdan ziyodroq ishchi kuchiga talabimiz mavjud. Ulardan tashqari 754 nafar o'qituvchi pedagog xodimlar, 648 nafar
sağlığını saklayış tiziminin türlü yönelişlerde oliy malumatı talep etiladigan boş iş oranları mevcut. Bu joylarga ayniqsa oliy ta'lim muassasalarini bitiruvchilarni ishga joylashishi maqsadga muvofiq bo'ladi. Yil oxirigacha viloyatimizda yana qo'shimcha ravishda 21800 nafar yangi ish o'rinlari joylari yaratiladi. Shu bilan bir qatorda joriy yil yakuni bilan ijtimoiy himoyaga muhtoj temir daftardagi fuqarolarga shaxsiy tomorqa xo'jaliklarida yengil konstruksiyali issiqxona, urug'lik va ko'chatlar hamda sug'orish vositalarini xarid qilish uchun 16,5 milliard so'm subsidiya mablag'lari ajratish hisobiga 3351 nafar fuqarolarning bandligi ta'minlanadi. Ishga joylashish istagida bo'lgan fuqarolar shaharlar va tumanlardagi aholi bandligiga ko'maklashuvchi markazlarga yoki bevosita sektor rahbarlariga murojaat qilishlari mumkin. Hurmatli samarqandliklar, so'zimni boshida ta'kidlaganimdek, yana bir bor salomatligingizda o'zgarish sodir bo'lganda shifokorning ko'rsatmasisiz o'zingizni o'zingizcha davolamang. Bu juda ham noto'g'ri yondashuv. Agar isitmangiz 38 gradus va undan yuqori bo'lsa, yo'tal yoki nafas olish qiyinlashgan bo'lsa, holsizlik, ko'p terlash va boshqa belgilar kuzatilsa, zudlik bilan o'zingiz yashab turgan oilaviy poliklinikaga yoki 103 ga yoki 1105 qisqa raqamli telefonlarga qo'ng'iroq qiling. O'zingizning yaqinlaringizni o'zingiz asrang. Bizning baxtimizga doim sog'-salomat bo'lingizlar. Rahmat.